Salam dostlar. Kompyuterni nuldan o'rganmoqchi bo'lganlar uchun ikkinchi darsligimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda kompyuterning robot stoli va sichqonchasidan qanday foydalanish haqida ko'rsatib o'taman. Kompyuterda asosiy ishlaydigan jihatingiz bu kompyuterning robot stoli va sichqonchasi hisoblanadi. Siz asosiy ishlaydigan platforma bu kompyuterning robot stoli hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek, kompyuteringizning robot stolini o'zingizga qulay holda sozlab olishingiz mumkin. Buning uchun siz istalgan programmani sichqoncha yordamida xohlagan joyingizga qo'yishingiz mumkin. Buni men sizlarga ko'rsatib beraman. Buning uchun siz xohlagan programmangiz yo faylingiz ustiga sichqonchani olib borasizda, sichqonchani chap tugmasini bosib turib, qo'yib yormasdan xohlagan joyingizga jildirasiz. Ko'rib turganingizdek, shu tariqa istalgan faylingizni sichqonchani chap tugmasini bosib, istalgan joyingizga jildirishingiz mumkin. Va istalgan faylingizni robot stolga yarlik qilib qo'yib olishingiz mumkin. Sizlarga shuni tavsiya qilamanki, robot stolga hech qachon faylning o'zini robot stolga tashlamang, chunki robot stolingizda faylning o'zib tursa bu xavfsiz holda turmaydi, chunki robot stoldagi narsalar kompyuterning C diskida joylashadi. Bu degani kompyuteringiz sistemadan chiqib ketib qolsa, robot stolda joylagan yoki C diskda joylagan fayllaringiz sistema bosilganda o'chib ketadi. Shuning uchun sizlarga shuni tavsiya qilamanki, fayllaringizning asosiysini D diskda saqlang. Ya'ni D diskdagi fayllaringizni xohlagan faylingizni yarlik qilib olib robot stoliga qo'yishingiz mumkin. Buning uchun oldingi darsda ko'rsatib o'tganman, yana ko'rsatib beraman. D diskdagi istalgan faylingiz ustiga sichqonchani olib borib, o'ng tugmani bosasiz va bu yerda Отправить yozuvi bor. Отправить yozuvida robot stol создать yarlik bor. Mana bu yerda robot stol создать yarlikni bossangiz, mana robot stolga создать bo'ldi. Shu tariqa istalgan faylingizni robot stoliga yarlik qilib ko'chirib olib o'tishingiz mumkin. Va shu tariqa programmalarni ham shunday qilib robot stolda yarlik qilib olishingiz mumkin. Buning uchun pusk bo'limiga kirasizda, pusk bo'limidan Все программы bo'limiga kirib, istalgan programmangizni robot stolga yarlik qilib olishingiz mumkin. Mana misol uchun Gameplayer ustiga olib borasizda, sichqonchani 10 tugmasini bir marta bosasiz va bu yerda robot stol sazat yarlikka bosasiz. Mana ko'rib turganingizdek, istalgan faylingizni robot stolga o'zingiz ko'proq ishlatadigan fayllaringizni sazat qilib olishingiz mumkin. Va shu tariqa bu fayllaringizni istalgan joyingizga qo'yishingiz mumkin. Endi keyingi tushuntiradigan narsam bu fayllardan qanday foydalanish. Bu fayllarni kompyuterni shulisi qulayki bir vaqtning o'zida 3-4 ta faylni ochib ishlashingiz mumkin. Ya'ni siz masalan uchun Word programmasini ochdingiz. Word programmasini ochib turib ishlayapsizmi? Word programmasini ochib ishlayotgan paytingizda keyingi programmani ochib ishlashingiz mumkin. Buning uchun Word programmani mana bu yerda burchakda chiziqcha tugmachasini bossangiz pastga tushadi panel zadachka va keyingi programmani ochishingiz mumkin. Istalgan moy kompyuterdagi yo bo'lsa pulskdagi istalgan programmangizni ochib istalgan programmangizni ochishingiz mumkin. Imon ochib qo'yamiz. Nima ochildi? Buni ham pastga tushirib olishingiz mumkin. Bu tariqa bir nechta papkalarni ochishingiz ham mumkin. Masalan, bitta papkangizni sazlat qilgan papkangizni ochasiz. Buni ham pastga tushirib olishingiz mumkin. Bir daniga bir nechta fayl yoki papkalarni ochib ishlashingiz mumkin. Bularga o'tish uchun sichqonchani ishlatmasdan ham o'tsa bo'ladi. Ya'ni Alt Tab tugmasi bor kompyuteringizning klaviaturasida. Alt Tab tugmasini 6 bosib tapni bosasiz. Tapni bosganingizda bu yerda bir nechta programmalaringiz kelib chiqadi.
Xohlaganini tapni jildirib o'taverasiz. Alt qo'yib yubormasdan tapni bosib bosganingizda keyingi dastur programmalaringiz o'tadi. Shu tariqa rabochi stolda asosiy tushunchalar shulardan iborat. Endi sizlarga chiqonchadan ishlashni ko'rsatib o'taman. Ya'ni chiqonchangizni rabochi stolda o'ng tugmasini bir marta bosganingizda mana shunday yozuvlar kelib chiqadi. Birinchi yozuv bu vid. Ya'ni rabochi stoldagi yozuvlaringizning ko'rinishi. Крупный значки degan tugmani bossangiz, mana rabochi stoldagi fayllaringiz katta-katta ko'rinishga keladi. O'zingizning ko'rish qobiliyatingizga qarab istalgan razmerda qo'yib olishingiz mumkin. Ya'ni обычный, крупный, маленький значки qilib olsangiz bo'ladi. O'zingizning ko'rish qobiliyatingizga qarab. Keyingisi bu sortirovka, ya'ni rabochi stoldagi fayllaringizning sortirovkasi, ya'ni siz o'zingiz istalgan joyga qo'yishingiz ham mumkin, ya'ni kompyuter o'zi sortirovka qilib berishi mumkin. Ya'ni imiya, razmer, tip element, data izmeneniya bo'yicha sortirovka qilib beradi. Ulardan birini sizlarga ko'rsatib beraman. Misol uchun imiyani tanlasangiz, chiqonchani bir marta bosasiz, mana ko'rib turganingizdek kompyuter o'zi programmalarni sortirovka qilib berdi. Keyingisi bu obnovit, ya'ni rabochi stolingizda bir nechta fayllarda ishlaganingizda rabochi stolingiz ishlash sal sekinlab qolishi mumkin va siz bu yerda chiqonchani o'ng tugmasini bir marta bosib obnovitga kelib chiqonchani chap tugmasini bir marta bosasiz va rabochi stolingiz obnovit bo'ladi, ya'ni ishlash sal tezlashadi. Keyingi tugmamiz bu отменить удаление. Mana bu yerda start tugmasi turibdi, bu chiqmayapti. Men sizlarga o'zini ko'rsatib beraman chiqishini, ya'ni va biror bir faylni, masalan mana bu test papkani chiqonchada kopirovat papka qilasizda, kopirovat qilasizda rabochi stolga chiqonchani o'ng tugmasini bossangiz start chiqadi. Start qilsangiz papka o'zi o'tadi, agar start yarlik qilsangiz yarlik bo'lib o'tadi. Buni o'chirib tashlashingiz mumkin, chunki yarlik bu asosiy fayl o'chmaydi. Keyingi funksiya bu sinxronizatsiya public group, ya'ni bu sizga ishlamaydi. Keyingisi grafik xarakteristika, bu ham sizda siz keyingi darsliklarda ko'rsatib beraman bu haqida. Keyingisi parametr grafik, bunda klaviatura, значок, состояние panel, разрешение, поворот ekranni, ya'ni ekranni ko'rinishini o'zgartiradi gradislarga. Keyingisi bu sazdat, ya'ni siz rabochi stolda papka sazdat qilishingiz mumkin, yarlik, zip papka, portfel sazdat qilishingiz mumkin. Keyingisi bu razrishenie ekran. Razrishenie ekranga chiqonchani olib borib chap tugmani bir marta bosganingizda bu yerda siz ekranni razmerini o'zgartirishingiz mumkin, xohlagan razmerga qo'yishingiz mumkin va razmerini bu yerdan tanlab turib xohlagan razmerga qo'yasiz. Mana ko'rib turganingizdek o'zgaryapti razmer. Va qo'yganingizdan keyin print OK bosasiz. Men hozir buni o'zgartirmayman. Keyingi chiqonchana keyingi funksiyasi bu rabochi stoldagi gadjet. Gadjetga borib bosganingizda bu yerda rabochi stolingizga qo'yiladigan kompyuterning o'zining sistemasidagi gadjetlar kelib chiqadi. Mana bu yerda strangistasi bor, tanlashingiz mumkin. Xohlagan gadjetni qo'yishingiz mumkin. Masalan, siz noutbukda ishlayotgan bo'lsangiz, batareykani ko'rib turishingizni istasangiz, bu batareyka gadjet ustiga chiqonchani chap tugmasini bosib turib, qo'yib yubormasdan jildirasiz va istalgan joyingizga bu gadjetni qo'yib olasiz. Mana ko'rib turganingizdek, rabochi stolda batareyaning foizi va qancha vaqt yana ishlashini ko'rsatib turadi. Xohlasangiz, masalan, siz Wi-Fi'dan foydalanasiz. Wi-Fi antennasini ko'rib turmoqchi bo'lsangiz, chiqonchani chap tugmasini bosib, buni ham istalgan joyingizga olib qo'yishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, Wi-Fi ko'rinib turibdi. Buni olib tashlash uchun buni ustiga bossangiz, mana bu yerda X tugmasi chiqadi. Buni zakretni bosasiz, buni ham zakretni bosasiz. Buni tushundingiz deb o'ylayman. Keyingi funksiyamiz bu personalizatsiya. Personalizatsiya bo'limiga kirsangiz, bu yerda fond rabochi stol
Yani robot stolingizde fonunu özgürtirişiniz mümkün. Bana bir yerde her hal kompüterü sistemesinin uzun ingresimler gibi çıkadı. Eğer siz uzunuz yokkan bir resminizi koymakçı olsanız, bunun için siz bana bir yerde abzor düğmesi var. Abzor düğmesi gibi olsanız, uzunuzu failinizleri yani resminizi koyuşunuz mümkün. Yani resminiz kaysi joyda. O kompüterinin diskinin qaysidir podkastda bo'lsa o'sha yergacha borasiz va o'sha yerdagi rasmni tanlab mana shunday ko'rsatib beraman. Buna. O rasm ustayapman hozir. Menda rasm yo'q ekan. Shunday qilib istalgan rasmingizni qo'yib, bu yerdan rasm tanlab qo'yishingiz mumkin. Mana misol, men siz shu kompyuter sistemasiga rasmini qo'yib ko'rsatib beraman. Shuning uchun mana bu rasmni tanlaymizda сохранить изменения'ni bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, robot stolimizdagi rasm foni o'zgardi. Bu tariqa istalgan rasmingizni qo'yishingiz mumkin. Keyingi personalizatsiya bo'limidagi keyingi vazifa bu svet okna, ya'ni bu bo'limga kirsangiz, siz mana bu yerda oknangizni svetlarni o'zgartirishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek o'zgaryapti. Mana xohlagan rangingizga qo'yib olishingiz mumkin. Shuning uchun mana bu yerga rangni qo'yaylik. Сохранить изменения'ni bosamiz. Bu yerda siz svetda yarkislarni kuchaytirib pasaytirishingiz mumkin. Mana kuchayib boryapti, mana bu yerda pasayib boryapti. Xohlagan svetingizga qo'yib moslab qo'ya olasiz va сохранить изменения'ni bosasiz. Ko'rib turganingizdek okna rangi o'zgardi. Bu okna rangi xohlagan joyingizga kirganingizda tepadagi papkalaringizning oynasining rangi hisoblanadi. Keyingi personalizatsiyadagi keyingi funksiya bu zvuk. Bu zvuk bo'limida siz kompyuterni zvuklarni ustanovkasini o'zgartirishingiz mumkin. Bu haqida keyingi darsliklarda ko'rsatib beraman. Zvukka atayinma dars tayyorlaymiz. Keyingi funksiya bu zastavka. Zastavka menyusida siz robot stolingizni zastavka qo'yishingiz mumkin. Mana bu yerda bo'lsangiz, bu yerda har xil zastavkalar mavjud. Shuning uchun mana birinchi zastavkani ko'ramizda, uni tanlab turib просмотрni qilasiz. Va buni interval, ya'ni zastavka qachon chiqishini vaqtini belgilab olasiz. Ya'ni siz kompyuterda ishlamay turganingizda 1 minut oralig'ida ishlamasangiz, avtomatik 1 minutdan keyin zastavka ekraningizda paydo bo'ladi. Xohlagan zastavkangizni tanlab, Prenimit OK qilasiz. Prenimit OK. Shu tariqa istalgan zastavkangizni qo'yishingiz mumkin. Agar sizga zastavka kerak bo'lmasa, net qilasizda, Prenimit OK bosasiz. Keyingi funksiyamiz bu sichqonchamizni robot stoldagi funksiyalarini tushuntirib o'tdim. Endi sizlarga mana bu yerda panel zadashdagi funksiyalarni tushuntirib o'taman. Bu mana bu programmamizni boyagi ochgan programmalarimizni bekitib qo'yamiz. Bu yerda panel zadachda xohlagan programmangizni qo'yib olishingiz mumkin. Misol uchun mana bu Telegramni qo'ymoqchi bo'lsangiz, zakrepit na paneli zadach tugmasini, ya'ni sichqonchani istalgan faylingizda programmangiz ustiga olib borib o'ng tomonni bir marta bosasizda va bu yerdan zakrepit na paneli zadach yozuvi ustiga sichqonchani chap tugmasini bir marta bosasiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda Telegram faylimiz, programmamiz paydo bo'ldi. Buni istalgan joyimizga jildirib olishingiz mumkin. Misol uchun mana sichqonchani chap tugmasini bosasizda qo'yib yubormasdan jildirasiz. Xohlagan joyingizga qo'yib olishingiz mumkin. Birinchiga qo'yishingiz mumkin, ikkinchiga. Shu tariqa istalgan programmangizni qo'yib olishingiz mumkin. Buni olib tashlash uchun sichqonchani shu programmani ustiga olib borib, o'ng tomonini bir marta bosasiz va bu yerda
İzyat programı İspanyol zada çıkardır. Şunu üstüge sponsor olup olur. Çap düğmeni bir marta bosa sesle bu yerden o programı hangis uçadı. Kiyinge zadaçı bölümü de bu kompüterinin yazıkı. Kürtürgeninizde bu yerden istalgan yazıkınızda alışınız mümkün. Yani sponsorunu şu yazık üstüge olup olup bir marta çap düğmeni bozsanız tiller gelip çıkadı. Angliski, Ruski. Ve bu mesela klavaturunu uzun daha uzgartışınız mümkün. Bunun için siz klavaturanızın alt shift düğmesinden faydalanırsınız. Yani birinci alt shift alt düğmesini basıp ikinci shift düğmesini basarsınız. Yani kültürgenizdeki til uzgardı. Yani şimdi olduğunuz halatı kaydış için alt shift düğmesini basarsınız. İkincisi bu bana bir yerde kompüteringizin dinamik. Yani ovoz balandligi. Bu yerde siz bunu xohlagan foizga qo'yib olishingiz mumkin. Balandroq, pastroq tutilgan holatda ishlatishingiz mumkin. Keyingisi bu Wi-Fi. Bu haqida keyingi darsliklarda ko'rsatib beraman. Keyingisi bu kompyuteringizning data bremesi. Ya'ni kompyuteringizda burchagida soat va oy kunlarini ko'rsatib turadi. Buni o'zgartirish uchun agar sizda soat, oy kunlar xato bo'lsa, o'zgartirish uchun sponchani shu yerga olib kelasiz da, chap tugmani 2 marta mi, 1 marta bosasiz. Va bu yerda vaqt va oy kunlar kelib chiqadi. Buni o'zgartirish uchun izmenenie nastroyka daty vremya yozuviga bosasiz. Va bu yerda ko'rib turganingizdek, birinchi izmeni data vreme yozuvi turibdi. Bu yerda izmeni data vreme yozuviga chiqonchani bir marta bossangiz, mana ko'rib turganingizdek, istalgan chislaga qo'yib olishingiz mumkin. Soatni ham istalgan vaqtga bildirishingiz mumkin. Bildirib, OK tugmasini bossangiz kifoya. Va yana OK qilib chiqib ketasiz. Shu tariqa ikkinchi darsligimiz nihoyasiga yetdi. Video yoqdi deb umid qilaman. Agar video yoqqan bo'lsa like bosing. Keyingi 3-chi darsligimizda keyingi yangi mavzuimizda yana boshqa bir mavzularni aytib o'taman. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bizdan uzoqlashmang do'stlar. Hayır, selamat olun.